Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün 2023 yıl 1. April mübarek Ramazan ayının 10. günü. Sakavatlı kullar insanları yardım fondu olarak hazırda biz Suriye'nin İdlib şehrinde joylaşken yetim hanelerden biri demiz. Avvalgi videolarımızı ayet etkenimizdek yıllardır devam etken bu zalim güçlerinin, baskınçı güçlerinin zulmü, tecavüzü neticesi de ko'plagan yosh bolalar, ba'zilari otasidan, ba'zilari butunlay ota-onasidan ayrilib, mana bunday yetim markazlarida ularga g'amxo'rlik qilinadi. Hozirda biz Kanaf nomli yetim markazidamiz. Bu yerda 100 yetim bolalarimiz mavjud bo'lib, ularga O'rta Osiyodan bir birodarimiz iftor dasturxoni uyushtirishligini, tashkil qilishligini so'rab mablag' jo'natdilar va alhamdulillah biz bunu bugün tashkillashtirdik va ko'rib turganingizdek, hozir bu yerda bolalarimizga İftar dasturxonini tashkil qilib, iftor ikromini qilmoqdamiz. Alloh taolo o'zi bu xayrda sababchi bo'lgan barchadan o'zi rozi bo'lib, qilgan infoqlarini o'z oyog'ida qabul qilsin va inshaalloh Ramazon bo'yi mana bunday yetim markazlarda bo'lsin yoki chodir markazlarda bo'lsin, mana bu shaklda jamoaviy iftorlarni inshaalloh qo'ldan kelgancha tashkil qilib, sizlardan kelgan infoqlarni, ehsonlarni o'z egalariga yetkazamiz, topshiramiz. Alloh taolo o'zi barchamizni bu oyda ko'plagan savobli ishlarni qilib, bu oydan gunohlardan poklanib chiqishimizni barchamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.